Nomeringni ayt. Yozalarman, lekin o'chirsam, lekin bu yerga aytamayman. Inshaalloh, nomeringni ayt. Endi akajonim, boyam endi eshitmay qolibman. Ona uchun kechirim so'rab qo'ying. Endi men sizni onangizni so'kmadim. So'ra, uzr so'ra, oti qo'tag'i. Aka, man mendan o'tdi. Kechirim deb yoshim katta. Men sen onang uchun kechirim so'rayman. Akajonim, agar mendan o'tgan bo'lsa, men kechirim so'raydim. Mendan o'tmagan bu yoqda. Yo'q, sen bir kechirim so'ragin, men so'rayman. Nima uchun sabab keltiring mana, men sizni so'kdim. Aba, sen ham qo'yib чётко qilib bo'lding. Уже вообще уже нормальный просмотр bo'ldi hamma joyga. Ko'rdim-da, Sardor. Jallab. Чётко просмотр bo'ldi. Buni men bor, menga уже вообще обидно уже, да, я bu вообще. Hop, o'sha videoda so'kkanmanmi? Yo'q, so'kmagansan, undan ko'ra so'kkaning yaxshi edi. Sardor, seni o'tirib qilgan ishingni. Mana qara, to'xtab tur. Mafiya chiqdi. To'xtab tur, to'xta, og'ziga bir tan qistirib, tam Rossiyadan ha. +99 894 yoz nomerni. Mafiya chiqdi, mafiya. Apanamiga tiqmasam so'yaman man seni. +99 Qaror, 8 seni men onangni sizga nimaga yozsa Bo'ldi, nomer yoz, nomer. Sen gaping Masangiz. topib gapirasan, seni onangni sizga sen Yoz, nomer yozgin, pastga nomer yozgin, pastga. Onangni sizga o'zi bilan Pastga nomer yozgin, pastga nomer yozgin, man nomerimni yozib olinglar. Sizga Man senga gapiraman. Sizga biladi. Man senga qarab, man seni ko'tingga pichoq tiqib, og'zingdan ko'tingni qon keltirmasam harom bo'lib. Man senga Sabelni aytaman, bu tilni gapiraman. Qo'tag'ini kesma, qo'tag'ini, Ali Karol. Mani ismim Bahim Ali Karol. Sizga seni biladi. Karol biladi. Savol. Ko'zbachani bandillikka olib boraman, fotobosh. Bittaga sizga o'zi bilan Пустослов gapirma, связка слов gapirma deyapman. Ko'rsa olishsanmi? Zaboni onangni Nomer yozay, basharingga qo'taq. Seni nomerini yoz ola. Og'ziga ber, og'ziga ber, Ali Karol. Давай, давай, давай. Nima deyapsiz? Onangni ishi. Shu onangni ishi Yoz, seni pashonlar. Ha, nomerini yozing, nomerini yozing, aka, nomerini yozing. Nomerni yozing. Seni singlingni sizga men seni Onangni eshiga sukur nomerni yozyapman endi. +99 894. Man ovozni o'chirdim, onangni eshiga sukur, pastga nomerini yozib olib, sukurib qolsin. Qo'shdim. O'tir onangnizga, pastda o'tirib tur onajoningiz. 925 25. Familiyasini shunda yozib bering, menga men topib olaman bir minutda. Ya esa familiyam kerak emas. Kerak emas. Mana nomer yozyapti pastga. Telefon qil. Onangni hamiga tiqaman, onangni eshiga. Onangni hamiga tiqadi, telefon qil. Gapirib qo'ydingizlar, братан, bilan jalab. Qo'shoq bor, uzr so'ra. Qo'shoq o'zi onasi mana qanaqasiga o'lib ketgan odam bu yerda gapiryapti deb, o'lib ketganki bu odam. 98 ga to'lganman dedi, nima dedi? Mana Mesha, mana Mesha brat keldi mana. Meshani men вообще.